Parvardigora, nasib bo'lsa, mana shu to'ylar davomli bo'lsin. Umri ziyoda bo'lsin. Topganing to'yga ketsin. Safar yursa safarlari bexatar bo'lsin, tani jonlari sog' bo'lsin, bir ming bo'lsin, Parvardigora. Hammani mana shunday ulug' ayyom to'ylarga yetkazsin. Chavandozlar, oldi bergini o'zlaring bilasizlar, bir chiroyli qilib o'tkazinglar. Bilasizlar, mana to'y haqiqatan ham bir qaltis bo'lyapti. Bir birovga janjal qilib husumating bo'lsa, ey chekkaga bir gazda narsaga chiqardi, o'rni keyin gaplash. Masalan, shu bekor shu hakamni qo'ydimi? Bo'ldi desa bo'ldi, qoldi desa qoldi. Hamma xulosa bir chiroyli o'tkazinglar. Ilohi amin. Azizlar yor bo'lsin, pirlar madadkor bo'lsin, Xo'ja Qidir alayhissalom jilovdorlaring bo'lsin, safarlaring bexatar bo'lsin. Voy jonim dema, qoqilma, surma, hammani Xudo boraring bersin. Parvardigor mana shu tomoshabin muxlislarni ham doimo topgan to'yga Parvardigor hammani shunday ulug' ayyom, shunday to'ylarga yetkazsin Parvardigor. Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannar. Va sallallohu alayhi va sallam.